Biz Rahmat Raisov, aziz kelinlar, baxtli bo'linglar, qo'shaqangizlar, men nizomdan qolaversa. Do'stimiz Zoirjon Gulmatov nomidan bu yerda Moskva shahrida yuribdi akamiz Hoji Abdujonni ukasi, do'stimiz Lutfullojonni hurmatiga kelganmiz. Kuyovbocha baxtli bo'ling, hamisha ota-onangizni eng yaxshi ko'rgan farzandi bo'ling. Shu to'rt juft qo'shiqlarimiz do'stimiz Lutfullojonni hurmatiga barchalaringizni raqsga taklif qilamiz. Marhamat. Aziz kelinlar, o'tib boshlaringiz mumkin. Kuyov to'rin do'stlarimdan marhamat davrani cholib qilamiz. Marhamat. Olis olis tomonda bitta qishloq bor ekan, odamlari boshqacha, ko'chalari tor ekan. Onam aytar oy yuzli shu ko'chada turtishda kulib turgan qizchaning biri menga yor ekan. Tolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan. Sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Kutolmabsiz onajon, dildan armon ketmagan. Sevay desam u qizning hali yoshi yetmagan. Ebale, Ebale. Ebale, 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 başa. Ehe. Tosholi shahrlarimiz hurmatiga kelgan do'stlarimizga makasa. Ebale. Bakışları chiroyli, yuzlari